Minecraft, lekin man rosayam ko'p TNTlarni portlatib ko'raman. Oddiy TNTlar emas, qanaqadir modlar qo'shilgan va o'sha modlarni qo'shib, mana ko'rib turganinglardek, har xil TNTlar bor va mana shu TNTlarni sizlar bilan birgalikda portlatamiz. Короче, joyini almashtiramiz. Mundoq, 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 bu yoqqa, bu yoqqa, mundoq. И mana buni olamiz. Kelinglar, hozir mana shu TNTlarni portlatib ko'ramiz va videoni ikkinchi va даже uchinchi qismi ham bo'ladi. Ularni o'tib-o'tib kanaldan ko'ra olasizlar. Bu video chiqqanida ikkinchi va uchinchi qismlari ham chiqqan bo'lishi kerak. Ну, ertasi kun chiqadimi, ko'ramiz-da. Короче, ikkinchi, uchinchi qismlari ham chiqadi. Uchinchi qismi emas u, mayli, kelinglar, ikkita qismga bo'la olamiz. Ikkinchi qismi chiqadi. Ikkinchi qismida mana bu qolgan eng zo'r TNTlarni portlatib ko'ramiz. Hozir bulardan tashqari yana TNT portlatamiz. Kelinglar, endi ko'p gapirmasdan, yo, o'zi portlayotgan. Bu oddiy TNT, ну, ortiqcha bir balolar yo'q. Yaxshi o'zi portlab berar ekan lekin. Oppa-na. Bu hech balo qilmadi. Просто TNT. Qani, qani. Op, e. Bu ham hech balo nima? Hech narsa qilmayapti bular. Yo keyin qilarmikan? Ну, mayli, qani bunisi? Bu nima qilib beradi? Ne ishlamayapti bular yoki shunaqa g'alatimi? Yo bundoq qo'yib tashlasa keyinmi? E, bir tiyin qilmadi bu-chi? O, bu muz qilib qo'yar ekan, yaxshi. Qani, qani. Bu просто nima deydi, eng oddiylarida hali inventarimda ko'ryapsizlar, bundan-da dahshatlari bor. Ularni ham portlatamiz, videoni oxirigacha ko'ringlar. Qani, bunisini hali. Vo, bu чё-то. Yo, nima balo bu? Qani, buni buzib kirish kerak. E, hech balo emas ekan. E, mana bu yerda lavalar oqyapti. Вообще, menga yoqdi lekin zo'r ekan. Yana bitta portlatib ko'raylik. Qani, uzoqroq turamiz. Iu, a, bo'ldi. O'zi ё-моё, bu yoq paydo bo'lmadi. Mayli, xo'p, keyingisi. Xo'p, buni qo'yamiz va qanaqa paqillaydi, qani? Nimadir bo'lishi kerak edi-yu, menimcha. Просто ovozmi deyman-da, yo ishlamay qolyaptimi TNTlar. Voy, nima balo bo'lib ketdi? Voy, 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 mana bular nima? Yo'q, haliyam yo'qolmadi. A, yo'q, bu опасный ekan, lekin zo'r ekan, qaranglar, вообще titib tashladi mana bularni boru. Ё-моё, menga mashinasi yoqdi, mana bu yoqdi. Qolganlari bir tiyin qimmat. Xo'p, bularni ishlatib bo'ldik. Otaveramiz. Videoga like bosinglar va kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar, chunki bu kanal tezroq 2000 ta qilishimiz kerak. 2000 ta bo'lishiga прям rosa ham ozgina qoldi. O'shaning uchun obuna bo'linglar. Mana bulari, mana kelinglar, mana bulari ikkinchi qismida chiqadi. Ikkinchi qismini ham обязательно o'tib ko'ringlar. Xo'p, let's go. Bularni ham portlatamiz va videoni ikkinchi qismini ko'rasizlar keyin. Yo, o'zi portlab ketar ekan bu. Bu обычный TNT menimcha, oddiy TNT bo'lishi kerak. E, yo'q. Bu faqat menimcha to'g'ri burchak kovlasa kerak edi, lekin вообще sekin portlayotgan. Нормальный. Endi bu. Xo'p, pam. Qani, qani, qani. O. Vu, вообще zo'r ekan. Menga yoqdi bu, qaranglar. Tekis qilib kovlab ketar ekan. Короче, nimadir o'yna. I? Teleport ham qilar ekanmi? Ё-моё, teleport qilib qo'yar ekan. Qaranglar, uzoqroq turaylik mana. Manimcha teleport qil. Ay, да, bossanglarmi, nimadir qilsanglar teleport qilar ekan va прям tekis qazib qo'yyapti, zo'r. Endi mana bu nima qilar ekan? Obunachilar, mana bu. Wow, like bosmasanglar bo'lmaydi. Nima qilyapti bu? Voy! Tez o'ldirardi. Yo'q! Ё-моё! Короче, obuna bo'lmasanglar bo'lmaydi endi. Вообще chiroyli qilib qo'ydi. Kelinglar, voy, olovlarni ham o'taverar ekan-ku даже. Yana bitta shuni paqillatib ko'ramiz. Menga juda qiziq bo'lyapti. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna bo'lmaganlar ham obuna bo'lib qo'yinglar. Qani? Yana bitta. Ketdi, let's go. Bu yog'ini uzoqdan ko'ramiz. Qaranglar, hozir bitta bam qilib beradi-da. Katta chuqur. O, qani, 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 qani. Dam dam. Oppa-na, mana. Вообще chiroyli qilib qo'yar ekan lekin maplarni bori полный yonib ketib qolar ekanda. Ну, menga yoqdi bu TNT zo'r ekan. Endi mana bunisini gali. Xo'p, buni bu yerga qo'yamiz va bu nima qilib bera oladi? Bo'ldimi? To'xtanglar, to'xtanglar. Bular hayvonlarda sinash kerak menimcha. Hozir men hayvon topishim kerak. Hayvonlar qayerda? Mana, mana, mana bitta hayvon bor ekan. Qani, sizlarni oldinglarda. Uchiraveradi menimcha. Hayvonlarga ham hech balo qilolmadi-ku. Menga yoqmadi bu TNT. E, endi ta'sir qilyaptimi? E, g'alati TNT ekan. Короче, ikkinchi qismini kutinglar va tez kunda emas, уже ikkinchi qismi chiqadi ertaga. Let's go.